میگه السلام علیکم آب خوین لسیتی موشنم سیار بگم موشنم خوین نور بطارم سلام اصلا پاس داتم برین چه اکتر فرالره یه بیلیت خوی برلیگن شو یارت شیفشن جده یکی بو یارت بیت دلینده دی یارت برده یه فرالره هم اوزه یعنی دی اکتر خلا موشنم نخ خوب هم برمه گن یلی گلر اسمان خوی برگن بس این بیاده سرین خوی برگن سرین را کلتن گورتن بسی باشی چرایلش دب خوی گن یکن دیگه هم کتی کن نیلی دوشم ایشت کورسلا kurguyu 100% plyonka qilyapman. Bimar plyonkasidan o'zi sensizlashtirishlar ham bor. I kurguyga har doimgidek glansli stoyka taqib oladi. Salonaga kelsak, tarpetkalarni ko'rayotgan bo'lsanglar, hozirgi chiqayotgan Gendralan tarpetkasidagi matri bo'lib turibdi bu mashinada. Mali bu rulni taqib berganmiz. Ana tunday ko'rinishdi. Ustalari Aquaprint qilib yuborilgan. Bu yerda ichaslarni ham Aquaprint qilib berganmiz. Lasetting o'zi jigarang ko'rinishda taxtali bo'lardi, kim eslasangiz. Даже биоди коробканы үстіне ақып берілген. И монитор монитфон тақып, 4-5 колонки үстілі тілі тақып бергенміз. Чықарышылары үзілчәне сашықтың ұл болген. Ошын еді бағы, яқшы аппаратуры болген. Зор адам үшкеш құрылары бір. Там олып, мазақым ашуылы іштік етеді. Үй қайсаткенді ішіледен чарчап. Бұй кезі таблолары 3D наклейкеден қып берілген. 221 Mercedes-Benz tablosiga o'xshatib ko'rayotgan bo'lsanglar, juda chiroyli. Keyin har doimgidek start stop kaltonligi. Ichki kalt 908 pulton o'rnat berganmiz. Online 8700 antiradar qo'yib berilgan. Keyin, xo'p, ishlashlari zo'r, Nexus ham narsani ushlaydi. Mana shu oxirgi modeli bo'ladi. Xo'p, keyin serenamiz ham, dovshini ham bitta sizlarga eshittirib, ikkita kalnikli, qora kalnik chiqarishi vapshe mashina bo'lgan. Dovshini eshitib, o'zingizlar baho berib qo'yasizlar. Shulagan haqiqatan ham yorvoradi. Kim kerak bo'lsa sotib nalichi bor maqsadingiz. Mana xizmatlarimizni kerak bo'lsa bizga murojaat qilinglar. Ishlaringiz joyida, sifatli. Biz sizga doim yetib beramiz.